Tarixdan ma'lumki, insoniyat doim tafriqaga bo'linib keldi. Tafriqa siyosiy tafriqalar, boshqa tafriqalar bo'lishi mumkin, qabilalar aro tafriqa bo'lishi mumkin, davlatlar aro bo'lib ketgan. Lekin shularda ichida azizlar, eng yomoni diniy tafriqa. Eng yomoni diniy tafriqa. Chunki bu diniy tafriqa insoniyatni bu dunyoda ham, u dunyoda ham xorlikka olib boradi. Hech qachon bizni dinimiz tafriqa qilishlikka buyurmagan. Shuning uchun bu narsa juda muhim ekanligidan Alloh haqqi azza va jalla mana Qur'oni Karimda marhamat qilib aytadiki: "Astaizu billah va atasimu bi hablillahi jami'an va la tafarraqu. Vazkuru ni'matallohi alaykum iz kuntum a'da'a fa alafa bayna qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana." Alloh aytayapti bizlarga, Allohni arqonini mahkam, shariatni demoqchi, shariatni, Qur'on hadisni hammalaringiz mahkam bo'lib bitta ushlanglar. ولا تفرقوا تفريقا بولمنگ اسلام تفریق uchun emas azizlar birdamlik din birlik din kim bo'lishdan qat'i nazar la ilaha illalloh degan odam u bizning do'stimiz bo'lish kerak u bizning birodarimiz bo'lish kerak islom bir-biri bilan bo'linmaslikka hammani bir bo'lishlikka ham jihat bo'lishlikka chaqiradi va tasimu deya birta arqonda ushlanglar ولا تفرقوا تفريقا بولمنگ va Alloh sahobalarga eslatyapti o'sha mahalda sizlar oldin bir-birlaringiz bilan adovatda bo'lgan paytlaringizda dillaringizni oshno qilib qo'ygan Allohning ne'matini yodda tuting. Islom kelguncha arablarda juda adovat kuchli bo'lganda, u qabila bilan bu qabila, bu qabila bilan bu qabila hammalari mana shunday bo'lgan. Islom kelgandan keyin Alloh ularning qalbini ulfat qilib qo'ydi. Allafa bayna qulubikum ulfat qilib qo'ydi. Shu darajada ulfat bo'ldiki, ular bir-biri uchun hamma narsani berishga tayyor bo'ldi. Mana shuni eslanglar deyapti Alloh taol. Va Allohning ne'mati bilan sizlar birodarga aylandinglar. Hamma mu'min musulmon bir-biringlar bilan birodarga aylandinglar. Va kuntum ala shafa khufratin minan nar fa anqadhakum minha kadhalika yubayyinu Allohu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Alloh aytayapti. Sizlarni Allohning ne'mati bilan birodarga aylantirdi. Do'zax yoqasiga kelib qolganingizda sizlarni undan qutqardi. Agar islom kelmaganda do'zaxning yoqasida turuvdi hamma. Alloh undan sizni qutqardi deb. Shunday ekan Alloh sizga o'zini oyatlarini bayon qiladi. Shoyatki sizlar hidoyat topsangiz. Ushbu oyati karimadan ko'rinib turibdiki, Alloh firqalarga bo'linmang deyapti. Firqa bu turli-turli yo'nalishlarga o'tib ketish. Biz eng hammamiz bilgan narsa o'sha bitta bo'lishligimiz uchun nima qilish kerak? Hamma ahli sunna va jamoa e'tiqodida turishimiz kerak. Chunki payg'ambarimiz alayhissalom shuni o'rgatganlar, o'zlari aytganlar. Mendan keyin mening ummatim 73 firqaga bo'linib ketadi degan. O'zlari bilganlar bo'linib ketishdi. Shundan bittasi to'g'ri yo'lda xalos, bu ahli sunna va jamoa. O'zini nomi bilan ahli sunna va jamoa nima degani? Hammasi bir bo'lib sunnatga ergashadiganda Rasulimiz alayhissalotu vasallamning yo'liga hamma bir bo'lib ergashadi. Biz ahli sunna va jamoa. Mana shu Hanafi mazhabi, Shofi mazhabi, Malik, Hanbali mazhabi shu ahli sunna va jamoat ichida. Endi bizni diyorlar esa mana shu Hanafi Imom Azam Nu'man ibn Sobit rahmatullohi alayhi mazhablari o'shaga. Mazhabsizlik, tafriqa, o'zimizni dinimizni ichida turib musulmonlar orasida bo'linishlik doim barakani ketkizadi. Buni biz guvoh bo'ldik. Bunga ortiqcha shart berishimiz kerak edi. Hammamiz guvoh bo'ldik. Axir bitta oilada ota bilan bolani bir-biridan judo qilib qo'ymadimi? Quda bilan bu qudani judo qilib qo'ymadimi? Bu qo'shni bilan bu qo'shnini bir-biriga dushmanga aylantirib qo'ymadimi? Hamma bir-biriga san undoq, san bundoq deyishlik. Shuning uchun nihoyat darajada azizlar, biz tafriqadan qo'rqishligimiz